Assalomu alaykum, hurmatli aziz jonajon qizlarim, jajji bekajonlarim. Mana orziqib kutgan yozgi ta'til vaqtlarimiz ham yetib keldi. Albatta, bu davrdan unumli foydalanishimiz darkor. Bugundan boshlab sizlar bilan bichish tikish sirlarini o'rganamiz. Bugun men sizlarga ajoyib igna qadagichni o'z qo'limiz bilan tayyorlashni o'rgataman. Ekranga qaraymiz. Mana sizlarga bir nechta dizaynini ko'rsataman. O'zlaringa yoqqan xillarini tayyorlab olishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, tipratikon shaklidagi igna qadagich yoki manday sodda ko'rinishdagi igna qadagichlarni o'z qo'limiz bilan tayyorlashimiz mumkin bo'ladi. Yoki agar uyimizda mana shu qangi plastik qutichalarimiz yoki savatchalarimiz bo'lsa, ulardan ham unumli foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Eng sodda usuli chashkani olib, ozginagina matoni olib, ichiga paxtani solib, shundoqqina chashkaga qotirsa ham, bu ham igna qadagich bo'ladi. Bu eng sodda ko'rinishi, lekin men sizlarga ozgina murakkabroq xilini o'rgatishga qaror qildim. Yuqorida aytganimdek, dizaynlari juda ko'p igna qadagichlar. Masalan, quyida men sizlarga bilaguzuk ko'rinishdagi igna qadagichni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu tikish bichish jarayonida juda ham qulaylik yaratadi. Mana qizlarim, bugungi amaliy mashg'ulotimizga ham yetib keldik. Mashu ko'rinishdagi ajoyib igna qadagichni bugun sizlar bilan amaliy bajarib ko'ramiz. Qani, ketdik qizlarjon, amaliy ishga kirishamiz. Demak, igna qadagich tayyorlashdan oldin ish o'rnimizni to'g'ri tashkil qilib olamiz. Demak, bizda igna qadagich, gazlamalar, sintepon, bezak buyumlari, santimetrli lenta, gazlamaga mos iplar, gazlama hamda detallar kerak bo'ladi. Bu buyumni tayyorlash uchun, aziz qizlarim, ko'p narsa kerak emas. Ozgina matoning o'zi kifoya. Asosiysi ishtiyoq bilan ishga kirishishdir. Qani ishni boshlaymiz. Demak, birinchi o'rinda bizga mabuf shakldagi oddiy diskimiz kerak bo'ladi. Demak, ishni gazlamadan mana bunday doira shaklini qirqib olishdan boshlaymiz. Demak, doirani qirqib oldik va uni gazlamaga moslab ip tanlab olib, aylanasiga tikib chiqamiz. Demak, gazlama sirtidan yarim santimetr tashlab tikishni boshladik. Choklarimiz juda kichkina, nafis bo'lib chiqishi kerak. Ishni qizlarim, shoshmasdan bajaring. Shoshib bajarilgan ish bilingki doim xunuk chiqadi. Agar sizlarda bir rangli mato bo'lmasa, qo'rqinchli joyi yo'q. Bu uchun gulli matolar, xolli matolar, yo'l-yo'l matolar qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, mato bo'lsa bo'ldi. Olib tikishimiz mumkin bo'ladi. Shu o'rinda qizlar, ish jarayonida maktabda darslarda ham o'rgangansizlar, texnika xavfsizlik qoidalariga rioya qiling. Chunki ish jarayonida shoshib ish bajarsangiz, nina qo'lingizga sanchilib ketishi mumkin. Buning oldini olish uchun shoshmay ishlash kerak. Ninalarni yo'qotmaslik uchun albatta ularni igna qadagichda saqlang. Shu o'rinda onajonlarimizga ham tavsiya bermoqchiman. Mabodo qizingiz ijodiy ish bilan shug'ullanayotgan paytda aslo unga xalaqit bera ko'rmang. Chunki bu ham ijodiy ishdir. Ijod vaqtida xalaqit bersangiz, uning fikri chalg'iydi.
Keyingi ishimiz diskni olib, gazlama markaziga joylashtiramiz va hozirgina tikib chiqqan ipimizni sekin astalik bilan tortamiz. Mana tortib oldik. Mana qizlarim, mana shunaqa detalimiz hosil bo'ldi. Bunda nimaga e'tibor berish kerak? Mana shu yig'ma burmamiz diskimizni markasiga kelishi kerak bo'ladi. Xo'p, ipimizni tortib bo'lgandan keyin uni mustahkamlash uchun qarama-qarshi tomoniga qaratib bir necha choklarni tortib olamiz. Demak, ignaqadagimizning birinchi qismi tayyor bo'ldi. Endi ikkinchi qismiga o'tamiz. Xo'p, ikkinchi qismimiz buning ustki qismi bo'lib xizmat qiladi. Buning uchun bizga mana shunaqa shaklda qirqib olingan plastik idishimizni kichkina bo'lagi kerak bo'ladi. Demak, buni mana shu markazga joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun bu doirani ham aylanasiga tikib chiqishga to'g'ri keladi. Xo'p, ishni boshlaymiz. Demak, gazlama chetidan 0,5 cm tashlab, chokni boshlaymiz. Demak, ikkinchi doiramizni ham tugatib qoldik, qizlarjon. Xo'p. Endi bu doiramizning ham markaziga plastik idishimizni joylashtiramiz va uning ichini sintipon bilan to'ldiramiz. Agar sizlarda sintipon bo'lmasa, uning o'rnida paxta ishlatish ham mumkin. Paxta ham bo'lmasa, gazlama qitiqlardan foydalansak ham bo'ladi. Buning ham ipini sekin burmali qilib tortib olamiz. Faqat bu ishni qizlarjon ozgina ehtiyotkorona bo'lib bajaramiz. Chunki plastik idishimiz markazidan qochib ketadi va uni joylashtirib turishga to'g'ri keladi. Burmalarni yana bir bor tekislab olamiz. Xo'p, keyingi qismimizda bizga yelim kerak bo'ladi. Yoqib qo'ydik. Ko'rib turganingizdek, qizlar, ichidagi plastik idishimiz doim siljib ketadi. Shuning uchun ehtiyotkorona tekislab olamiz. Xo'p. Demak, ignaqadagichni tag qismi va ust qismini tayyorladik. Ana endi bu qismlarni birlashtirishni boshlaymiz. Demak, ust qismini ost qismiga aylanasiga yelim surib chiqamiz. Surib chiqqandan so'ng demak, birinchi qismimizni markazidan qo'yib, ohistalik bilan bosib, ushlab turamiz bir muddat. Mana shunday shakl hosil bo'ldi. Endi bu shaklni bezatishga kirishamiz. Buning uchun bizga lenta kerak bo'ladi. Aylanasiga olib o'lchab olamiz. Kerakli uzunlikda olib qirqib olamiz. Demak,
Buni ham uchlarini yelimlaymiz. Xo'p, mana lentani qo'ndirib bo'ldik. Agar sizlarda mana shunday gullar bo'lsa, yaxshi. Agar bo'lmasa, qo'rqinchli joyi yo'q. Mana shundaqa demak, munchoqlardan foydalanib, uni bezatishimiz ham mumkin bo'ladi. Bu ham o'zgacha chiroy bag'ishlaydi. Men esa bugun bundan foydalanmayman, uni o'rniga gul qo'ndirishga qaror qildim. Demak, gulimizga yelim yopishtirib olamiz. Hamda uni igna qadagichimizga o'rnatamiz. Va bir muddat ushlab turamiz. Yelim qotqunga qadar. Mana qizlarim, ajoyib igna qadagichimiz tayyor bo'ldi. Ana endi bemalol tikish bichish ishlarida mana shunaqangi go'zal igna qadagichdan foydalanib, chiroyli, sehrli buyumlar tayyorlashimiz mumkin bo'ladi. Demak, mashg'ulotimiz yakuniga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. It is Monster Meditation with your old pal Grover. And me, Andy. Oh, there is so much I want to do today. Hi, Grover. Huh? Oh, it is my soothing voice friend Andy. Hello, Andy. Looks like you've got a lot of things. Oh, yes. Today I have to go roller skating, brush my teeth, eat breakfast, and get dressed all at once. Now, if you'll excuse me. Whoa! Grover? Yes, Andy? I think you're doing too many things at once. How about we start with one thing? A monster meditation. Monster meta-wawa? Meditation. It's a mindfulness activity to help you do one thing at a time. Well, maybe just until I catch my breath. Come on, follow along and do monster meditation with us. Let's start with some belly breaths. So put your hands on your belly and take a slow, deep breath in. And slowly breathe out. Very good. Now, we're going to say a rhyme to help us focus and do things one at a time. When you have so much to do, breathe in, breathe out. Count one, two, then do. Ah, very clever, Andy. When you have so much to do, breathe in, breathe out. Count one, two, then do. I will start by getting dressed. Great job, Grover. One thing done. What's next? Well, when you have so much to do, breathe in, breathe out. Count one, two, then do. Now I shall have breakfast. Nice job, Grover. You're really moving through all the things you wanted to do. I am. But when you have so much to do, breathe in, breathe out. Count one, two, then do. Now I shall brush my teeth. See how much you can accomplish when you slow down and focus on one thing at a time? I sure do. When you have so much to do, breathe in, breathe out. Count one, two, then do. Thanks for all the help, Andy. But now I got to roll. You're welcome, Grover. Remember, when you feel overwhelmed, take a step back and do things one at a time.
One, two, then two! Have fun, Grover. Do not worry, I am okay. Assalomu alaykum musiqani, qo'shiq kuylashni sevuvchi aziz va zukko bolajonlar. Bugun sizlarni yana ekran qarshisida ko'rib turgandan xursandman. Mashg'ulotga tayyormisiz? Keling, tayyor bo'lsangiz, ekranga yaqinroq joylashib olamiz. Bugun sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan qo'shig'imning nomi Doim kuylaydi deb nomlanadi. O'tgan mashg'ulotimizda yodingizda bo'lsa, o'smir yoshlarimiz, yosh o'g'il-qizlarimizga mo'ljallangan Yoshlik yo'llari deb nomlangan qo'shiqni o'rgangan edik. Bugun esa jajji bolajonlar uchun quvnoq, sho'x qo'shiqlardan birini tayyorlab kelganman. Qo'shig'imizning nomi Doim kuylaydi deb nomlanadi. O'zbekistonda kelajak avlodni yetuk bo'lib ulg'ayishiga juda katta e'tibor qaratilmoqda. O'g'il-qizlarimizni sho'x, shodon o'ynab ulg'ayishlari uchun juda ham katta imkoniyatlar va sharoitlar yaratilmoqda. Bugungi o'rganadigan qo'shig'imiz aynan shu imkoniyatlar haqida kuylanadi. Baxtli bolalik, maktab, musiqa, san'at haqida tarannum etadi. Keling, qo'shig'imizni o'rganishimizdan oldin har doimgidek ovoz sozlash mashqlarini o'tkazib olamiz. E'tiboringizni ekranga qaratamiz. Ovoz sozlash mashqi. Ovoz sozlash mashqini bajarishdan oldin keling, to'g'ri o'tirib olamiz. O'tirganimiz gavdalarimizni tik tutib, tekis o'tirishga harakat qilamiz. Mashqimiz quvnoq notijalardan iborat. Bolajonlar, musiqada nechta nota borligini bilasizmi? Barakalla, musiqada 7 notamiz bor. Keling, ularni birgalikda sanab o'tamiz. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Barakalla. Endi mashqimiz har bitta notalarimizga alohida rebus misolida ta'rif berib o'tamiz. Eshitib ko'ramiz. Do birinchi notamiz. Re rebuslar yechamiz. Mi miyovlaydi mushuk. Fa fazoga uchamiz. Sol misol va masala. La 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 bu ashula. Si yettinchi notamiz. Yana do'ga qaytamiz. Keling, ohangini eshitib ko'ramiz. Do birinchi notamiz, re re buzlar yechamiz. Mi mi yovlaydi mushuk, fa fazaga uchamiz. Sol misol va masala. La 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 bu ashula. Yettinchi notamiz, yana do'ga qaytamiz. Rahmat. Endi keling, har bitta qatorni men kuylayman, siz esa men bilan birgalikda takrorlaysiz. Eshitamiz. Do birinchi notamiz. Marhamat. Do birinchi notamiz. Rahmat, eshitamiz. Re re buzlar yechamiz. Marhamat, birgalikda. Re re buzlar yechamiz. Keyingisi. Mi mi yovlaydi mushuk. Birgalikda. Mi mi yovlaydi mushuk. Barakalla, keyingi qator. Fa fazoga uchamiz. Fa fazoga uchamiz. Keyingi qator. Sol misol va masala. Birgalikda. Sol misol va masala. Barakalla. La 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 bu ashula. Birgalikda. La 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 bu ashula. Si yettinchi notamiz. Birgalikda. Si yettinchi notamiz. Va oxirgisi, yana do'ga qaytamiz. Mana, keling endi birgalikda ovoz sozlaymiz. Do birinchi notamiz, re re buzlar yechamiz. Mi mi yovlaydi mushuk, fa fazoga uchamiz. Sol
Barakalla. Mana ovoz sozlash mashqini ham o'rganib oldik. Keling, endi qo'shig'imizni asosiy qismiga o'tamiz. Ekranga e'tiboringizni qarating. Birinchi bo'lib, qo'shig'imizni so'zlarini usulga solib o'rganib olamiz. Diqqat bilan. Bizni maqtanchoq demang. Avval atrofga qarang. Bolalarga hamma joy ochmoqda go'zal chiroy. Keling, shu qismini kuylab beraman. Bizni maqtanchoq demang, avval atrofga qarang. Bolalarga hamma joy ochmoqda go'zal chiroy. Marhamat, birgalikda kuylaymiz. Bizni maqtanchoq demang, birgalikda. Bizni maqtanchoq demang, barakalla. Avval atrofga qarang, birga kuylaymiz. Avval atrofga qarang, bolalarga hamma joy, birgalikda. Bolalarga hamma joy, ochmoqda go'zal chiroy, ochmoqda go'zal chiroy. Shu joygacha endi birgalikda ijro etamiz. Bizni maqtanchoq demang, avval atrofga qarang. Bolalarga hamma joy, ochmoqda go'zal chiroy. Bandimizni keyingi qismiga o'tamiz. Musiqa, yuz, sport, san'at, maktablar ravshan bog'. Kutib olar stadion, bog'lardan traksion. Keling, bo'laklarga bo'lib aytamiz. Musiqa, yuz, sport, san'at, maktablar ravshan bog'. Birga. Musiqa, yuz, sport, san'at, maktablar rohat bog'. Barakalla, keyingi bo'limiga o'tamiz. Kutib olar stadion, bog'lardan traksion. Birgalikda. Kutib olar stadion, bog'lardan traksion. Barakalla, endi birinchi qismi bilan ikkinchi qismini bir-biriga ulaymiz. Bizni maqtanchoq demang, avval atrofga qarang. Bolalarga hamma joy, ochmoqda go'zal chiroy. Musiqa, yuz, sport, san'at, maktablar ravshan bog'. Kutib olar stadion, bog'lardan traksion. Rahmat, mana birinchi bandimizni ham o'rganib oldik. Endi qo'shig'imizni naqorat qismiga o'tamiz. So'zlarni diqqat bilan tinglaymiz. Arzir ishda maqtashgan, a'lo deya atashgan, hamma bizni o'ylaydi, doim-doim kuylaydi. Yana bir marta eshitib ko'ramiz. Arzir ishda maqtashgan. Aynan arzir deganda so'zni aniq etishga harakat qilamiz. Arzir deganda zir so'ziga ozgina urg'u beramiz. Arzir ishda maqtashgan, a'lo deya atashgan, hamma bizni o'ylaydi, doim-doim kuylaydi. Ohangini eshitamiz. Arzir ishda maqtashgan, a'lo deya atashgan, hamma bizni o'ylaydi, doim-doim qo'llaydi. Endi men aytaman, siz esa ketimdan qaytarasiz. Arzir ishda maqtashgan, marhamat. Arzir ishda maqtashgan, a'lo deya atashgan, birga. A'lo deya atashgan, eshitamiz. Hamma bizni o'ylaydi, doim-doim qo'llaydi. Keling, endi birgalikda naqorat qismini kuylab ko'ramiz. Arzir ishda maqtashgan, a'lo deya atashgan, hamma bizni o'ylaydi, doim-doim qo'llaydi. Endi qo'shig'imizni birinchi bandi hamda naqoratini ulaymiz. Bizni maqtanchoq demang, avval atrofga qarang. Bolalarga hamma joy,
ochmoqda go'zal chiroy musiqa yu sport san'at maktablari ravshan baxt kutib olar stadion bog'lardan traksion naqoratiga o'tamiz arzir ishda maqtashgan a'lo niyat ashgan hamma bizni o'ylaydi doim doim qo'llaydi mana qo'shig'imizni birinchi va naqorat qismini o'rganib oldik endi ikkinchi bandiga o'tamiz ikkinchi bandini diqqat bilan tinglang mazza qilib o'ynaymiz o'ynamasak to'ymaymiz Nima desak bari bor, vatanimiz betakror. Bizlar bo'zlab partada. Yurtning mehrin albatta qaytaramiz 100 karra egallab yursak marra. Mana shu oxirgi qatorni tezroq kuylashga harakat qilamiz. Egallab yursak marra deb to'xtatishimiz kerak bo'ladi. Keling, yana bir marta eshitib ko'ramiz. Mazza qilib o'ynaymiz, o'ynamasak to'ymaymiz. Nima desak bari bor, vatanimiz betakror. Bizlar bo'zlab partada, yurtning mehrin albatta qaytaramiz 100 karra. Egallab yursak marra. Barakalla. Endi bo'laklarga bo'lamiz. Avval men, keyin sizlar men bilan birgalikda qaytarasiz. Mazza qilib o'ynaymiz, o'ynamasak to'ymaymiz. Nima desak bari bor, vatanimiz betakror. Bizlar bo'zlab partada, yurtning mehrin albatta qaytaramiz 100 karra. Egallab yursak marra. Ikkinchi bandidan keyin naqoratni yana ulab ketamiz. Arzir ishda maqtashgan, a'lo deya atashgan, hamma bizni o'ylaydi, doim doim qo'llaydi. Mana qo'shig'imizni, so'zlarini va ohangini o'rganib oldik. Keling endi birgalikda musiqasi bilan kuylaymiz. Choq demang, avval atrofga qarang, bolalarga hamma joy, ochmoqda go'zal chiroy, musiqa yu sport san'at, maktablari ravshan baxt, kutib olar stadion, bog'larda attraksion, bog'larda attraksion, arzir ishlar maqtashgan, a'lo deya atashgan, hamma bizni o'ylaydi, doim doim qo'llaydi, arzir ishlar maqtashgan, a'lo deya Mana qo'shig'imizni ham mazza qilib kuylab oldik. Endi bu qo'shig'imizni uyda aka-opalaringiz bilan birgalikda o'rganib, kuylaysiz degan umiddaman. Ko'rishguncha, xayr. Kim ko'rib tur ey ko'ngil, ahli jahondan yaxshilik. Kimki ondan yaxshi yo'q, ko'z tutma ondan yaxshilik. Gar zamonni nafi qilsam, ayb qilma ey rafiq,
Kurmadım hargiz ne tayin bu zamandın yaxşılıq. Dilrabolardan yomonlik keldi mag'zun ko'nglima, kelmadi jonimga hech oromi jondim yaxshilik. Ey ko'ngil, chun yaxshidin ko'rdin yomonlik asru ko'p, endi ko'z tutmoq ne ma'ni har yomondin yaxshilik. Bor elga yaxshilik qilg'il kimundin yaxshi yo'q, kim degaylar dahraro qoldi falondin yaxshilik. Yaxshilik ahli jahonda istama bobur kibi, kim ko'rib tur ey ko'ngil ahli jahondin yaxshilik. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Ta'tillarni yaxshi o'tkazyapsizmi? Xo'p, bugungi mashg'ulotimizga tayyormisiz? O'tilgan darsda biz sizlar bilan fortepiano tarixi haqida tanishib o'tdik. Sizlarga mavzumiz yoqdimi? Albatta, biz har bir narsani o'rganishdan oldin uni tarix bilan ham tanishib olishimiz kerak. To'g'riklar sizga qiziqarli bo'lyaptimi? Demak, musiqa to'garaklaridan dutor to'garagi, raqs to'garaklari, vokal, xor, bular hammasi albatta sizlarga qiziqarli bo'lyapti deb o'ylayman. Fortepianoga qiziqqan o'quvchilar uchun esa mana bugungi mashg'ulotimizni davom ettiramiz. O'tilgan mashg'ulotda biz sizlar bilan fortepiano tarixi, fortepianoni o'rganish uchun o'tirish qoidalari, qo'lni to'g'ri tutish qoidalari va klaviaturalar bilan qisqacha tanishib o'tgandik. Qani eslab ko'ramiz. Biz fortepiano oldida o'tirish uchun qanday holatda o'tirishimiz kerak edi? Qani solishtirib ko'ringchi. Mana agar shunday o'tirgan bo'lsangiz, demak siz to'g'ri holatda o'tirgan bo'lasiz. E'tibor bersangiz, mana 90 gradus tekislikda o'tirishimiz kerak. Demak, stulimizni yarmisiga o'tiradigan o'rindiqimiz demak yarmisiga o'tirilishi kerak va kuch oyoq tomonga berilishi kerak. Orqaga suyanib yoki suyanchiqli o'tiradigan moslamalardan foydalanishimiz mumkin emas. Bu albatta bizga ifodali, chiroyli ijro etishimiz uchun asarlarni bu qomatli o'tirishimiz juda ham kerak bo'ladi, zarur bo'ladi. Mana qo'llarimizni turish holatlari. Agar siz shunday holatda bo'lsangiz, demak, to'g'ri deb o'ylayman. Qani mana endi birgalikda ko'rib o'qamiz o'tirish holatini. Mana yarmisiga o'tirdim. Qo'llarimni tekis ushladim. Diqqat bilan e'tibor bering. Ana, endi demak, fortepianoning mana bu qismi nima deb atalardi? Klaviatura juda ham to'g'ri. Xo'p, klavishlarimiz qanday ranglardan iborat ekan? Oq va qora klavishlardan iborat dedik-a? Albatta. Demak, bu klavishlarda asarlarni chiroyli ijro etish uchun o'zining qonun-qoidalari bor dedik-a? Qo'llarimizni qanday ushlaymiz? Demak, tekis o'tirgan holatda barmoqlar mashqini bajarishimiz kerak edi. Birgalikda bajarib ko'ramizmi? Qani bo'lmasam boshladik. Uchinchi barmoq bilan nota tovushlarini bosib ko'ring. Xohlagan notangizni bosishingiz mumkin. Xohlagan, ya'ni klavishi. Bu klavishlar keyinchalik nota nomlari bilan nomlanib chiqadi. Ana agar shu holatda chalgan bo'lsangiz, demak to'g'ri. Ana endi chap qo'l mashqini tekshiramiz. Birgalikda
qo'llarimizni ichida nima turganini faraz qilishimiz kerak edi. Olma, to'ppa to'g'ri faraz qiling qo'lingizda. Agar mashqni bajarishga qiynalayotgan bo'lsangiz, kimdir qo'lini siqibroq yoki ochibroq ochilib ketishi mumkin. Bu noto'g'ri holat hisoblanadi. Siz qo'lingizga olma yoki ko'p tokchani qo'yib oling. Kichkina shaklda ko'p tokcha bo'lsa, qo'lingizga olib, oldin shu ko'p tokchani o'zi bilan mashq qilishingiz mumkin. Keyin xuddi shaklni eslab qolib, ko'p tokchani chetga qo'yasiz va barmoqlaringiz bilan mashqlarni boshlaysiz. Ana endi 5 ta barmog'imiz bo'lsa, galma-galdan hammasida bosib ko'ramiz. E'tibor bering, birinchi barmog'imni qanday joylashtirayotganimga. Men bu yumshoq joyi bilan emas, bu barmoqlarimiz yumshoq qismi bilan, bu esa yon qismi bilan ijro etiladi bu klavishlarda. Birinchi barmoq yon tomoni bilan, demak, e'tibor berdingizmi qanday qo'yilayotganiga? Barakalla, birinchi barmoq bilan chap qo'l, birinchi barmoqlar bilan mashq qilamiz. Xuddi ingliz tilidagi C harfiga o'xshab, mana shu shaklni eslatib turish kerak. Birinchi barmog'imiz mana shu yer bilan chalinadi. Ana endi ikkinchi barmoq holatini ko'ramiz. Ikkinchi barmoq bilan mashq qilib ko'ring. Bu mashqni har kuni bajarishingiz kerak. Bu notalarni o'rganishdan oldingi holat sizga xuddi refleks holati bo'lishi kerak. Ikkala qo'lda xohlagansangiz baravar ijro eting buni ikkala qo'l bilan. Ana endi 3-chi barmoq harakatlarini boshlaymiz. Barakalla. Ana endi 4-chi barmoq qo'llarimiz yig'ilgan holatda. Qo'llarimiz tekis turishi kerak. Ana endi 5-chi barmoq e'tibor bering, sahal chekkaroq bo'ladi. Eng yumshoq chalinadigan, qiyinlanadigan barmog'imiz bu eng kichkina barmog'imiz 5-chi barmoq hisoblanadi. Barmoqlarimiz hisoblaganimizda 1-chi barmoq, 1-chi barmoq, 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi barmoq deb ijro etiladi. Bu albatta nota yozuvlari bilan boshlaganimizda barmoqlar raqami ham yozilgan bo'ladi. Agar musiqa darsi kitoblaringiz bo'lsa, e'tibor bersangiz, notalar tagida 1, 2, 3, 4, 5 degan raqamlar o'ng qo'l uchun ham, chap qo'l uchun ham bir xil. Demak, 1-chi barmoq, 2-chi barmoq, 3-chi barmoq, 4-chi va 5-chi barmoq. Mashqlarni bajarib oldikmi? Birgalikda o'zingiz yasab olgan moslamada ham chalib ko'rsangiz bo'ladi dedik-a. Bu bizlarni birinchi mashqimiz uchun hattoki juda foydali bo'ladi. Uyda cholg'um yo'q deb o'ylamang. Biz baribir cholg'uda chalganda ham, musiqa maktabida ham cholg'uni o'rganganda albatta biz cholg'uni qopqog'ini yopib qo'yib, barmoqlarimiz yaxshi ishlash uchun qattiq moslamada, ya'ni qopqog'ining ustida mana shunaqa mashqlar bajarardik. Shunda qo'llarimiz, barmoqlarimiz baqvat ijro etadigan bo'ladi. Masalan, mana chal berganimda eshitingizga diqqat bilan e'tibor bering, barmoqlarim qanday ishlayotganiga. E'tibor berdingizmi? Qo'llarim qanaqa ko'tarilayotganiga? Mayin. Barakalla. Mana qo'l mashqlarini bajarib oldik. Ana endi eslaymiz. Ikkita qora klavishi va uni yonidagi pastda turgan birinchi oq klavishi. Bu qanday nomladik o'tilgan darsda? Do notasi deb nomladik. Eslab qoling, ikkita qora klavishini pastdagi nota bu do notasi. Sizlarga hozir men klaviaturada ko'rsatyapman. Aslida bu notalarni chalish uchun bizga nafaqat klaviatura. Bularni o'rganish uchun asosan bizga notalar kerak bo'ladi. Biz she'rlarni, hikoyalarni, maktabda o'qiydigan barcha yozilgan kitobdagi yozuvlarni harflar orqali o'qiymiz, to'g'rimi? Musiqa bilan shug'ullanadigan insonlar esa bu kuylarni hammasini notalar yordamida o'qishadi. Demak, nota yordamida o'qiladi. Buning uchun biz cholg'uni chalish uchun, har qanday cholg'uni o'rganish uchun oldin notalarni ham yozuvda ham, shaklida ham o'rganishimiz kerak bo'ladi. Qo'l mashqlarimiz hozir bugunga yetarli. Uyda yana shu mashqlarni bajarasiz. Ana endi bu tovushlar
qanday qilib nota yozuvlarda joylashishini ko'rib o'tamiz. Demak, do notasi R tanishdik, mi birgalikda aytib ko'ring. Fa, sol, la, si. Yana birinchi bosqich do notasi takrorlanadi. Demak, 7 ta bosqichda 7 ta nota tovushi va keyingi do notamiz yana birinchi bosqich. Biz sizlar sanab o'tdik-ku, oldingi darsda 7 ta do notasini sanab o'tdik. Demak, 7 ta oktava, 7 ta nota tovushi bilan qisqacha tanishib oldik. Qo'l mashqlarini bajardik. Ana endi ularni yozuvda qanday joylashishi bilan bugun tanishamiz. Diqqatingizni mana bu doskaga qarating. Diqqat bilan qarab turgan bo'lsangiz, men bu yerda 5 ta chiziqchalarni chizib tayyorlab qo'ydim. Demak, bizning nota tovushlarimiz mana shu 5 ta chiziqlarda joylashadi. Lekin biz bu chiziqlarni qanday sanaymiz? Pastdan yuqoriga. Birinchi chiziq, ikkinchi chiziq, uchinchi, to'rtinchi va beshinchi chiziq. Barakalla. Mana notalarimiz mana shu 5 ta chiziqchalarda joylashadi. Bu sizlarga maktabdagi musiqa darsidan ham ma'lum. Lekin takrorlab olsak, bosqichma-bosqich sizlarga yana ham yengilroq bo'ladi. Cholg'uni o'rganishimiz uchun albatta zarur. Ham kuylashga, ham chalishga juda ham yordam beradi. Demak, 5 ta chiziqlarda joylashar ekan. Ana endi qarang, biz masalan uyimizga, xonadonga kirish uchun albatta eshikni kaliti bilan ochamiz, to'g'rimi? Mana shu notalarni boshlashdan oldin ham bizlarga kalit kerak bo'ladi. Musiqada ham o'ziga yarasha kalitlar bor. Ular 10 ta kalit bo'lib, bizlar uchun asosiy ishlatiladigani bu 2 ta kalit. Eslab qoling. Bu skripka kaliti mana bunday shaklda dumaloqroq bo'ladi bu yerda. Xo'p, ikkinchi asosiy kalitimiz bizga kerak bo'ladigani bu bas kaliti. Mana bunday shaklda yoziladi. Ana endi bularni chiziqchalarda qanday joylashtiramiz? Albatta, biz skripka kalitini joylashtirsak, demak biz yuqori tovushlarni tegishli bo'lgan notalarni yozamiz. Agar bas kalitini qo'yib turib notalarni yozsak, demak biz o'tilgan darsdan sizga ma'lum pastdagi notalar, past tovush qatoridagi notalarni ijro etishimiz uchun kerak bo'lgan notalar yoziladi. Ana endi sizlar bilan skripka kalitini yozilish qoidasidan tushuntiraman. Bu kalitning nomi 2 ta. Skripka kaliti, diqqatga e'tibor bersangiz, skripka shakliga o'xshashib ketadi. Ikkinchi nomi sol kaliti. Sol notasi bizda hozir men sizga aytgan 4-chi, 5-chi nota nomi sol bo'lib, bu mana ikkinchi chiziqda joylashadi. Diqqatga e'tibor bering, men sizga hozir nota sol notasini joylashini ko'rsatib beraman. Mana bunday shaklda bo'ladi sol notasi. Xuddi shu ikkinchi chiziqda sol notasi joylashgan, ana endi skripka kalitini joylashishini qarang. Diqqat bilan e'tibor bering, birgalikda chizib ko'ramiz. Boshladik, ikkinchi chiziqni tagidan boshlab birga chizib ko'ramiz. Mana aylana qarang, sol xuddi sol notasi o'xshagan doira chizdim va bu bilan tepaga chiqaman, pastga tushib, mana skripka yoki sol notasini hosil qildim. Buning sol notasi deb atalishiga sabab sol notasidan boshlanganligi va uni skripka shakliga o'xshagan ekanligi ekan. Mana endi keyingi darslarda sizlar bilan yana notalardan ham tanishamiz. Diqqatdan e'tibor bersangiz, sol notasi dedik. Mana bu sol notasi chiziq ustida joylashib turibdi. Biz yana keyingi darslarda o'rganamiz sizlar bilan notalarimizni chiziqlar orasida ham joylashadi. Chiziqlar ustida joylashadi. Va chiziqlardan tashqarida ham joylashadigan notalarimiz bor, lekin bularga albatta qo'shimcha chiziqlar kerak bo'ladi. Mana bugun siz qisqacha notalarning chiziqlarda, chiziqlar orasida joylashuv bilan skripka, ya'ni sol kaliti ikkita nomli kaliti bilan tanishdingiz va mana bularni 5 ta to'g'ri chiziqlarda joylashuv bilan tanishdingiz. Sizga
mustaqil bajarish uchun uyda 5 ta chiziqchani chizib ko'rasiz. Mashq qilib ko'ring, chiziqlar orasiga chizib ko'ring. Bular nomlarini keyingi darsda o'rganamiz va chiziqlar ustida mashq qilib ko'ring. Va chiziqlar tashqarida va skripka kaltaning chalinishini mashq qilib ko'ring. Yana bir marta ko'rsatib o'taman. Diqqat bilan e'tibor bering. Boshlaymiz. Mana bu chiziqdan, birinchi chiziq tepasidan boshladik birgalikda. Tepaga chiqamiz. Yetib oldingizmi? Ana endi to'g'ri chiziq pastga tushadi. Mana bu skripka yoki sol kaliti. Bugungi sizga yetarli deb o'ylayman mashg'ulotimiz. Demak, yana sizga mustaqil vazifa. Har galgidek oktavalarni takrorlaysiz. Birinchi notamni siz do notasini joylashimdan ko'rsatdim. Ketma-ketlikda o'zingiz, demak, qaysi notalar kelishini ham o'zingiz bilib oldingiz. Oktavalarni eslab qolamiz va albatta qo'l mashqlarini uyda hamma barmoqlarda bajaramiz va bir qator skripka kaltani chizishga urinib ko'ring. Qani, bir-biringiz bilan solishtirib ko'rasiz. Mana shunday davom etadi keyingi darslarimizda sekin-sekin sizlar bilan notalarning joylashuvi, nomlari, keyin birgalikda kichik kuylar ijro etish bilan qo'shiqlar etish bilan davom ettiramiz. Mashg'ulotimiz sizga qiziqarli bo'ldimi? Rahmat. Bo'lmasam keyingi darsga albatta tayyorlaning. Bugun siz bilan mashg'ulot o'tganimdan juda xursandman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Yaxshi dam olib, ta'tilni maroqli o'tkazing. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar va doira san'atiga qiziquvchi barcha o'quvchi yoshlar va bolajonlarimiz. Sizlarni mana bugungi darsimiz davomiyligida qo'qoncha darsligini ko'rishga va uni eshitishga, o'rganishga taklif qilib qolamiz. Qo'qoncha darsligi O'zbekiston xalq artisti Ustozi Mata Komilov tomonidan biz avlodlarga yetkazib berilgan dasturlardan hisoblanadi. Qo'qoncha darsligini o'zi nomi etib turibdi, ya'ni qo'qoncha Qo'qon tomonlaridan ijod qilingan usullar turkumi hisoblanadi. Qo'qoncha darsligi boshlanishida noxon usullari bilan, ya'ni kichkina bak, kichkina bum holatida boshlanib, keyin u shapaloq holatiga, ya'ni katta bak, katta bumlarga o'tib ijro etiladi. Men sizlarga quyida hozir qo'qoncha darsligini boshidan oxirigacha ijro etib ko'rsatib beraman va dars mobaynida uni har bir usuliga sekin-sekin to'xtalib, qanday ijro etilishi kerakligini ko'rsatib beraman. Marhamat, ko'ringlar, kuzatib boringlar, sekin-sekin bitta darslik boshidan oxirigacha ijro etilgandan keyin uni har bir usuliga to'xtalib o'tamiz. Thank you.
Mana aziz bolajonlar, hozir men qo'qoncha usulini ijro etdim. Bu yerda boshlanishiga noxon usullar, ya'ni kichkina va kichkina bumlardan foydalandim va keyingi usullar shapaloq usuliga o'tdim. Ana endi siz xohlasangiz uyda kichkina usullar turkumida chalishingiz ham mumkin. Katta va katta bum usullar turkumida chalishingiz ham mumkin. Bu eshituvchining yoki ijro etuvchining o'zini xohish istagiga bog'liq deb bilinadi. Endi men sizlarga hozir bu ketma-ketlikdagi usullarni uzluksiz ravishda ko'rsatdim va endi buni har bir usuliga bitta-bitta kichkina-kichkina to'xtab o'tamiz. Ya'ni shuni siz osonlik bilan o'zlashtirishingiz uchun qaysi qo'limizdagi holatdan bakdan yoki bundan keyin qaysi biri tushayotgani yoki uni nazorat qila olishingiz va egallay olishingiz uchun sekinlik bilan ijro etib beraman. Birinchi usulimizda mana ijrosini eshitdinglar. Noxin chak degan usul, ya'ni shuni qo'shsangiz usul undan ham chiroyliroq eshitilishi mumkin yoki alohida o'zini ijro etishingiz ham mumkin. Bu usulni chiroyli eshitilishi yoki sayqalli yoki bir eshituvchiga maroqli bo'lib tuyulishi uchun ijro etiladi. Birinchi o'ng qo'limdan boshlayman, e'tibor bering. Ana endi undan keyingi keladigan usulimizni shapaloqqa ko'chamiz. Shapaloqingizni pardaga, ya'ni teriga urayotganingizda qo'lingizni dadil va puxta aniq urishga harakat qiling. Ya'ni qo'rquv bo'lmasin, hayajon bo'lmasin. Bemalol qattiq urib, bum bilan bak oralig'idagi muvozanat, ya'ni eshitilishi aniq eshitilishini harakat qiling. Yana birinchi holatdagi usulimizga qaytib kelamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, usul uzunligi ozgina murakkablikni tashkil etadi. Ya'ni usul davomiyligi uzunroq bo'ldi. Shuning uchun sizlarga aniq bo'lishi uchun bu usulni 4 marta ijro etishga harakat qilaman va shu 4 tani eshitganingizda zihniyatingiz bilan diqqatingizni berishni iltimos qilaman. Og'irroq qilib, ya'ni usulni anglay olishingiz darajasida og'irroq qilib ijro etishga harakat qildim. Ana endi bundan keyingi keladigan usulimizni uni ham 4 marta ijro etib beraman va tempni og'irlashtirilgan holatda ijro etib beraman. Bolajonlar. Ana endi bu tez bo'lganda qanday bo'lar edi degan savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Tez bo'lganda uni ham holatini ko'rsatib beraman. Diqqat beringlar, marhamat. Bu og'ir qilib chalingan holatni
sizlardan iltimos qilardim, o'zingizni ustingizda ijod qilib ishlayotganingizda bir qancha marta qaytarishingizni, kerak bo'lsa bir vaqt bilan ishlashingizni, soat millariga qarab har bir usulni 3-4 daqiqa, 5 daqiqa oralig'ida chalishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Shunda ko'zlangan maqsadga erilishi joiz deb bilaman, chunki har bir usulni bir qancha kuzatganingizdan keyin, ya'ni ijro etib, uni ustida ishlaganingizdan keyin usulning eshitilish holati ham, uni ijro holati ham, ijro mahorati ham chiroylilashib, sayqallashib boradi va ijro etuvchi ham eshituvchilarga chiroyli ijro etayotganini o'zini ko'rsatib boradi. Endi hozirgi ko'rsatgan usullarimdan keyin qo'qonchaning asosiy usuli keladi. Asosiy usuli, ya'ni ko'ringlar, og'irroq qilib chalib, keyingi to'rttaligiga tezroq qilib ko'rsatib beraman. Bolajonlar, bugungi darsimizda sizlar bilan biz qo'qonchi usulining qanday ijro etilishi va uning nozik jihatlari va qaysi barmoqlarimiz va qaysi qo'llarimizga nima e'tibor, qanday e'tibor berilish kerak haqida gaplashdik. Uy sharoitida sizlardan iltimos qilardim, doiraga muhabbati bo'lgan va doiraga qiziqqan shinavanda muxlislarimizga o'zlari mustaqil ravishda o'rganmoqchi bo'lsalar, shu qo'qoncha usulimizni hozir biz ketma-ketlikda boshida ko'rsatdik va har bir usulga ketma-ketlikda to'xtadik. Shu ketma-ketliklarni sekin-sekin agar sharoitlari bo'lsa, yozib olib dasturini boshqa qilib, talaba takliflari bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilib so'rashlari mumkin. Bolajonlarimiz yana qanday usullar o'rganishni istagan bo'lardilar? Umuman doirachilik san'atida butun bir tariximiz davomida bir qancha millatlarni usullarini bemalol ijro etish mumkin. Ya'ni bundan O'rta Osiyo xalqlari deganda, tabiiyki, O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, Qirg'iziston, barcha turkiy zabon xalqlari ichiga kiradi va bularning urf-odatlarida, folklorida, etnografiyasida bizning doira urf-asboblarimizga o'xshagan va doiralarimiz ularning ham urf-odatlarida bevosita qatnashadi. Ya'ni tojik xalqi bo'ladimi, turkman xalqi bo'ladimi, bizning birodarlarimiz bu musiqa soziga bo'lgan hurmat, e'tibori va muhabbati cheksizligini bilamiz. Aziz bolajonlar, hozir siz bilan biz qo'qoncha darsligini uzluksiz ravishda ketma-ketligini kuzatib chiqdik va qolaversa, ba'zi bolajonlarimizdan, o'quvchilarimizdan bizga shunday talab takliflar tushdiki, rezli usullar qanday bo'ladi? Umuman rezli usullar turkumiga rezni shakllantirish va uni qanday foydalansak bo'ladi degan ba'zi o'quvchilarimizdan, bolajonlarimizdan shunday bir qiziq hosil bo'ldi va shunday savollar yuborishgan ekan. Rezli usullarga mana ahamiyat beringlar. Rez holatini yuqoridagi darsimizda o'tgan darsimizda ko'rsatgan edik. Yana bu safar eslatib o'tishi joiz deb bildim. Mana bu rez deyiladi. Ana endi bu rezni bo'lim-bo'lim qilib, bo'lak-bo'lak qilib o'rganishimiz mumkin. Bu bittalik, ikkitalik, uchtalik deb nomlanadi. Ya'ni bittalik qanday? Mana bir holati. Ikkitalik. 2 marta chalinadi. 3 marta. 4 marta. Ana endi bu rezga boshlanishiga bitta bak qo'shsak va oxiriga yana bir usul qo'shsak,
rezli usul hosil bo'ladi. Mana rezli usulimizni boshiga bak va oxiriga degan usulni qo'shishimiz bilan bir usul paydo bo'ldi. Mana endi bizda darsliklarimiz ichida juda bizning klassik asarimiz hisoblanadigan qo'shqarz darsligi bor. Bu darslikni bizga ustozimiz Ota Komilov meros qilib qoldirib ketganlar. Uni an'anaviy tarzda biz ustozlardan o'rganib, o'zimizdan keyingi avlodlarga yetkazishga harakat qilamiz. Mana o'sha usullar turkumining ichida qo'shqarz darsliklari, bularga ham hali navbatda to'xtab o'tamiz. Rezli usullar ketma-ketligi ko'p keladi. O'shaning uchun hozir sizlarga o'sha usullardan ba'zilarini ko'rsatib berishni joiz deb bildim. Marhamat, tomosha qiling. E'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi bumni boshlaganimizdan keyin ikkita rez keldi. Bum. Bunday usullarni ijro etish doirachining, ya'ni shu cholg'uni ijro etuvchining texnikasiga, uning ijro mahoratiga, rezlarini shakllantirishiga yordam beradi. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda, aziz bolajonlar. Bizning bergan dasturlarimizni kuzatib boring va undagi usullarni o'rganishga harakat qiling. Keyingi darsliklarimizda, keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Где начинается точка отсчета важных моментов нашей жизни? С первым вздохом, с первым шагом или же с первыми собственными открытиями? С осознанием, что не все так просто, что многое можно преодолеть, поверив в себя, в волю, в свою цель. В победу, которая может быть так близка, но остается так недосягаема. Но я не одна. Рядом со мной идет наставник, который укажет, как пройти этот непростой путь. Задаст ориентиры, в решающий момент скажет нужные слова. Что приведет нас к триумфу, нашему общему триумфу.